Aristonni usta chaqirmasdan uy sharoitida qanaqa to'liq tozalashni ko'rsatamiz. Uni tokdan uzib, to'liq issiq suv ishlatilishini kutamiz. Issiq suv ulangan tarafini yechib olamiz. Endi sovuq suv tarafini yechamiz. Yechib oldik. Ikki tarafini yechsak ham suv oqib ketmaydi. Tomchilab turishi mumkin. Obratniy klapanni yechsakkina suv oqib ketadi. Endi obratniy klapanni yechib olamiz va shu tarafiga shlang tiqib qo'yamiz. Shlangni bu uchini kanalizatsiyaga ulab, suv to'liq chiqib ketishini kutamiz va aristonni pastga tushirib olamiz. Отвертка tushadigan shuruplarni yechib olib, korpusini ochib olamiz. Zazemleniya simini yechib olib, termostatni tepaga ko'tarib chiqarib olamiz. Mana shu 6 ta boltini bo'shatib olib, tenni tashqariga chiqaramiz. 1 yil oldin tozalangani uchun ten unaqa tuz qoplamasi bilan to'lib ketmagan. Tenga yopishgan nagarni pichoqda yoki temirda qirmasdan mana shunaqa 2,5 litrlik bakalashkani og'zini kesib 5 qoshiq limon kislotasi solamiz. Tenni shuni ichiga botirib qo'yamiz. Limon kislota tuzni qaynatishni boshladi. 1 sutka turgandan keyin tenni ahvoli. Tenni yonida mana shu joyida temir tayoqchasi bo'ladi, magniy anod deyiladi. Shu yemirilib umuman yo'q bo'lib ketgan. Va mana shu salligini ham almashtirib qo'yamiz. Orqa tarafida turgan mana shu shestigrannik ulush tushadigan boltini yechib olamiz. Tenni temir korpusdan ajratib, yangi sallikni qo'yamiz. Temir tayoqcha, ya'ni magniy anodni ham joyiga qotiramiz. Tenimiz tappa tayyor. Aristonni ichini ham 2-3 marta yaxshilab yuvib tashlab, yana tenni joyiga qotirib chiqamiz.